birlashgan arab amirliklarining mazdar kompaniyasi tomonidan navoiy viloyatida barpo etilayotgan 500 megavat megavatt quvvatidagi shamol elektr stansiyasi uchun ulkan turbinalar yo'lga chiqdi umumiy qiymati 600 million dollar bo'lgan ushbu mega loyihaning infratuzilmaviy hamkori xitoyning Goldwind kompaniyasi ayni vaqtda ishlab chiqaruvchi tomonidan mintaqadagi eng yirik shamol fermasi uchun tayyorlangan bir yuz bitta turbinaning transportirovkasi boshlandi e'tibor bering loyiha to'liq ishga tushganda yiliga 1 milliard 800 million, million kilovatt soat elektr energiyasini yetkazib beradi energetika sohasiga daxldor media platformalarda mintaqadagi eng yirik eng samarali deya e'tirof etilayotgan besh yuz megavatt quvvatdagi zarafshon shamol elektr stansiyasi chindan ham mahobatli iqtisodiy jihatdan manfaatli loyiha ekani bor gap e'tibor bering uning ishga tushishi natijasida besh yuz ming xonadon barqaror elektr toki bilan ta'minlanadi shamol fermasi uchun barcha zarur jihozlar yashil energetika bozorining gegemoniga aylangan hatto yetmish qavatli bino balandligidagi turbinalarni <inaudible> barpo etayotgan xitoy davlatidan olib kelinmoqda mazdarning goldvin bilan o'zaro kelishuviga muvofiq kompaniyaning lanjo shahridagi zavodida tayyorlangan turbina va generatorlar maxsus transport vositalariga yuklanib navoiy viloyati tomon yo'lga otlandi bizda o'rnatiladigan paraklar ham markaziy osiyo uchun rekord ko'rsatkichlarga ega har birining uzunligi 95 metrga teng quvvati 4.5 megavat. qiyoslash uchun bitta turbina balandligi 30 qavatli bino bilan raqobatlasha oladi ularning umumiy soni esa 111 dona bu yiliga bir milliard sakkiz yuz million kilovat soat elektr energiya degani loyiha orqali yiliga besh yuz qirq million kub metr tabiiy gaz tejalishiga erishiladi atmosferaga yetti yuz yigirma ming tonna zararli gazlar chiqishining oldi olinadi xitoydan keltirilayotgan ushbu turbina va generatorlarning hajmidan kelib chiqsak ularni o'rnatish jarayoni nechog'lik mashaqqatli ekanini anglash qiyin emas demak oldinda mahalliy va xorijlik mutaxassislarni yanada mas'uliyatli missiya kutmoqda